assalomu alaykum qadrli talabalar bugun sizga o'zbek tilining sohada qo'llanilishi fanidan mashg'ulotlarni o'zbek tili va adabiyoti kafedrasi katta o'qituvchisi va dilbar Akbarovni olib boradi bugungi gə... mashg'ulotimiz o'zbek tilining leksik qatlamlari biz bugun mana shu haqida mana shu mavzu doirasida fikr yuritamiz ma'lumki o'zbek xalqi tarixiy davrlar mobaynida boshqa xalqlar bilan iqtisodiy siyosiy madaniy aloqada bo'lib kelgan bu aloqalar o'zaro aloqada bo'lgan xalqlarning tilga ma'lum xalqlarning tiliga ma'lum darajada o'z ta'sirini o'tkazadi hozirgi o'zbek tili leksikasi tarixiy jihatdan ikki qatlamga ajratiladi birinchi o'z qatlami va ikkinchi o'zlashgan qatlam o'z qatlam bu bunda umumturkiy so'zlar va o'zbekcha so'zlar kiradi bu qatlamga umumturkiy so'zlar ko'pchilik turkum xalqlar tilida qo'llaniladigan barcha turkiy tillar uchun umumiy bo'lgan so'zlar umum turkiy so'zlar deyiladi ya'ni turkiy tillarga mansub bo'lgan xalqlarni hammasi tushuna oladigan hammasida ham bir xil holatda qo'llaniladigan so'zlar umum turkiy so'zlar deyiladi bu so'zlar turkiy qabilalarning goh qo'shilishi goh ajralishi natijasida yuzaga kelgan hozirda turkiy xalqlar deb nomlanadigan kishilar tilga kishilar tiliga mansub so'zlar mana shu yuqorida aytganimizdek umum turkiy so'zlardir oltoy tillar oilasining turkiy guruhida yigirma to'rtta til yani o'zbek qozoq Uyghur, boshqirt qirg'iz qoraqalpoq turkman ozarbayjon Nugay, tatar chuvash yoqut tuva shor qumiq gagauz hakas balqar Bal oyrot karagaz turk qorachoy oltoy tillari mavjud ana shu umumturkiy tillarga boshqa xalqlarni tillaridan ham turli xil so'zlar kirib kelib ana shu kirib kelgan xalqlar o'zlashtirib olgan so'zlar ham mavjuddir ana shular natijasida har bir xalqning tili boyib boradi masalan rus tilidan kirgan rus tilidan kirgan so'zlar ikki yo'l bilan o'zlashtirib olingan birinchisi rus ishchilari ustalari rus askarlari chinovniklarining uh, mahalliy aholi bilan turli xildagi aloqalari bilan og'zaki nutq orqali kirib kelgan ya'ni bizning mamlakatimizga kirib kelgan ana shu uh, rus millati vakillarining gaplashuvlari so'zlashuvlari orqali ham kirib kelgan masalan advokat ya'ni advokat so'zi orqali kerib kelgan apisor so'zi birinchi shunday deb qo'llanilgan ular xalqlar orasida apisor deb qo'zg aytilgan ofitser so'zi iskalat so'zi iskalat deb aytilgan sklad so'zi axrab degan so'z aytilib turilgan охрана so'zi choynak so'zi deb aytilgan chaynik so'zi kabi ya'ni ana shu so'zlar birinchi buzib aytilgan xalq tilida shevalaridi xalqimiz keyinchalik mana shu xalq shuni buzib aytsa ham qabul qilishi natijasida uning asosiy adabiy til normadagi holati bizning lug'atimizga uh, kiritilgan matbuot orqali kirib kelgan aeroplan aeroplan yani aeroplan fabrik so'zi ya'ni fabrika pochta deb aytilgan bizda pochta zavod deb aytilgan zavod va shunga o'xshagan so'zlar kirib kelgan o'zbek tili leksikasining ishlatish doirasi quyidagicha bo'lgan o'zbek tili leksikasi shu tilga gaplashuvchi kishilar tomonidan bir xilda qo'llanilmaydi ayrim so'zlar keng jamoatchilik tilida qo'llanilsa ba'zilari esa ma'lum ıı, ma'lum bir hududda ma'lum bir hududda yashovchi yoki ma'lum kasb hunar bilan shug'ullanuvchi kishilar nutqida ishlatiladi shunga ko'ra o'zbek tilidagi so'zlar ikki guruhga ajratiladi o'zbek tilida gaplashuvchi barcha kishilar tilida qo'llaniladigan so'zlarni ishlatish doirasi chegaralanmagan leksika deyiladi ya'ni ishlatish doirasi chegaralanmagan leksikadan yashash joyi kasbi hunari jinsi madaniyati saviyasidan qat'iy nazar barcha o'zbek millatiga mansub kishilar foydalanadi shunga ko'ra ular umum iste'moldagi so'zlar deb ham yuritiladi ya'ni mana shu hamma kirni ular ham boshqalar ham boshqa xalqlar ham o'zbeklar ham ishlatadigan so'zlar bular umum iste'moldagi so'zlar deyiladi ishlatish doirasi chegaralanmagan bo'lsa agar ishlatish doirasi chegaralangan leksika ham mavjud tildagi so'zlarning umumxalq tomonidan ishlatmaydigan qismi ishlatish doirasi chegaralangan leksika deyiladi bunday so'zlarning ishlatilishi ma'lum sabablarga ko'ra chegaralangan bo'ladi ya'ni ishlatish darajasi chegaralangan leksikaga dialektal so'zlar atamalar jargon va argolar kiradi kasb hunar leksikasi mavjud bizda o'zbek xalqi qadimdan turli kasb hunar bilan shug'ullanib kelganlar ana shu kasb hunarga oid ana shu o'zlarining kasbiga hunarigagina oid bo'lgan so'zlar kasb hunar leksikasi doirasiga kiradi atamalar bular fan texnika xalq xo'jaligi qishloq xo'jaligiga doir ilmiy tushunchalarni aniq ifodalaydigan so'zlar atamalar deyiladi ya'ni atamalar faqatgina ana shu Uh, ya'ni fan texnika xalq xo'jaligi qishloq xo'jaligi ilmiy uh, maqolalarda ilmiy tushunchalarda ilmiy ishlarda ishlatiladigan so'zlar bular atamalar deyiladi ayrim ijtimoiy guruhlar tomonidan yaratilib umumxalq tilidan farq qiladigan dab so'zlar va ifodalar iboralar jargolar deyiladi jargonlar deyiladi jargonlar ma'lum bir guruhlargagina xos ularni o'zlarigina tushunadigan so'zlar ya'ni pulni soqqa deyishi mumkin uh, millionni limon deyishi mumkin uh, to'ylarda xizmat qilayotgan uh, san'atkorlarni otarchilar deyishi mumkin mana bu so'zlar jargonlar deyiladi bundan tashqari endi zamonaviy qatlam ham mavjud bu qatlam o'zbek tili leksikasining asosiy qatlami bo'lib uni umumxalq leksikasiga ishlatish doirasi chegaralanmagan leksikaga oid so'zlar shuningdek atamalar kasb hunarga doir so'zlar tashkil etadi undan tashqari tarixiy so'zlar ham bor tarixiy so'zlar o'tmishdagi narsa va hodisalarning nomi bo'lgan ammo hozir eskirib qolgan so'zlar tarixiy so'zlar deyiladi tarixiy so'zlar hozir uh, tilimizda kundalik hayotimizda ishlatilmasa ham badiiy asarlarda o'sha asarlardagi obrazlarni uh, Yo, keng yoritib berishda ishlatiladi arxaik so'zlar ham mavjud hozir mavjud bo'lgan narsa hodisalarning eskirib qolgan nomlari arxaik so'zlar deyiladi uh, mavjud ular tarixiy ba'zi so'zlar chiqib ketgan iste'moldan lekin arxaik so'zlarning yangichalari qo'llanilib kelinyapti yangicha uh, formalar masalan mirshabning uh, mirshab hozir ham mavjud lekin uning nomi mirshab emas militsiya deyiladi xuddi shunga o'xshash undan tashqari mana shu so'zlarni hammasi o'zbek tilini boyitib boradi yana eng boyitadigan yana bir so'zlar borki bular neologizmlar deyiladi ya'ni yangi so'zlar degani kundalik hayotimizdagi yangi narsalarni ularning belgilarini yangicha munosabatlarini umuman yangi tushunchalarni ifoda etish ehtiyoji bilan yuzaga keladigan so'zlar bular neologizmlar deyiladi o'zbek tili leksikologiyasining boyitish manbalari o'zbek tilining leksikasi fan texnika san'at ishlab chiqarishdning taraqqiyoti bilan juda ham bog'liq holda boyib boradi chunki til bir joyda to'xtab turmaydi zamon hayotga kirib kelayotgan yangiliklar yangi fan texnika asboblari yangi yangi nom bilan kirib keladi va u nomni albatta har bir til o'zlashtiradi va uni uz, o'zini boyishiga sabab bo'ladi undan tashqari tilimizda fraze, frazeologik so'zlar ham mavjud nutqda ikki yoki undan ortiq so'zlarning o'zaro ma'no va grammatik jihatdan bog'lanishidan hosil bo'lgan so'zlar bular frazeologik bularfrazeologik so'zlar deyiladi masalan frazeologik so'zlarga tarvuzi qo'ltig'idan tushib ketdi uchta tarvuzi qo'ltig'idan tushib ketdi to'rtta so'zning bog'lanishi natijasida bitta uh, ma'no hosil bo'lyapti ya'ni xafa uh, bo'lib qoldi xohlagan uh, ishi amalga oshmay qoldi degan ma'nolarni bildiradi yoki peshonasi sho'r ekan haligi ishi yurishmaydigan odamlarni xuddi uh, shunday deb ataladi peshonasi sho'r ekan uchta so'z birlashib bitta ma'noni bildiradi leksikografiya tilshunoslikning lug'at tuzish ishi bilan shug'ullanuvchi bo'limi leksikografiya deyiladi ya'ni bular turli xil leksikografiya degani ana shu so'zlarning lug'at qismlarini lug'atlarini tuzish degani so'zning leksik endi shunday gaplar bo'ladi so'zlar bo'ladi ularni grammatik Uh, sintaksik morfologik yana uh, fonetik yoki leksik tahlil qilamiz mana men sizlarga hozir leksik tahlil namunasini ko'rsatib beraman so'zning birinchi so'zning lug'aviy ma'nosi uh, tahlil qilinadi aytiladi ikkinchi so'zning bir ma'noli yoki ko'p ma'noli ekanligi uh, aytiladi uchinchi ma'nosi ko'chgan bo'lsa ko'chish usuli aniqlanadi to'rtinchi so'zning omonimlik sinonimlik antonim paronimlik xususiyatlari aniqlanadi beshinchi umumxalq ishlatiladigan so'zmi yoki umumxalq ishlatmaydigan so'zmi ekanligi aniqlanadi va oltinchi ibora mavjud bo'lsa uning ma'nosi izohlanadi ana shu oltita yo'l bilan uh, gapning so'zning so'zning leksik uh, ma'nosi aytiladi va bitta so'z mana shunday olti xil leksik ma'noga ega ekanligi uh, aniqlanadi men shu bilan bugungi mashg'ulotimni tugataman va sizlarga quyidagi topshiriqni beraman ya'ni uh, men bu yerda olti xil leksik tahlil namunasini keltirdim mana shu namunasini qo'llagan uh, holda uh, yigirmata so'zni tahlil qiling e'tiboringiz uchun rahmat